Amazondan shunaqa zo'r narsa zakaz qildim. Abdulaziz aka, bunaqa narsalarni ko'rganmisiz aka? Ikki xonali bo'lgan bilan pastda xolodilnik-ku, yotishga joy yo'q. Men matni solaman, men shunda yotaman dedim. Men pastda yotaman. Yo'q, anaqa qilib yotaveramiz. Ko'chada ham yotaveraman. Avtomatikada. Qani ketdi. Ya bu ishmaydi bu unaqa, nima deydi? Mana bu poliklarni yangilab. Voy! Jigarlar. Bu ko'ringlar qani. Voy. Oh. Patishkani hidi kelyapti, o'ziniki. Voy. Bu ikki taraflamami yo bir taraflamami? Bu qanaqasiga ketadi? Qayerga shunday? Korobkasi qani? Shu. Ana sim tarafi. Bu taraf qaysi taraf? Jigarlar, hozir biz buni qo'yaylik. Undan keyin sizlarga rezultatini ko'rsataman, chiroyini. Yaqinlarim mana shunaqa chiroyli bo'ldi degan umiddaman. Endi maza qilib ishlaymiz-da. Nima deysiz Abdulaziz aka? Albatta, qo'rqmaymiz. Shotga bo'ldi. Ana endi bozorni joylashtiramiz. Bozorni ham bitta yana obzor. Hamma narsa obzor aka. Ana endi achikchani to'xtik, ana endi polni syomka.